Assalomu alaykum, do'stlar, yaxshimisizlar? Hammani o'tib ketgan yangi yillari bilan. Qorbobo toshlarimizdan qolib ketdi ozmoz. 10 000 so'mdan qilib beramiz. Narxi 10 000, bemalol yozaverasizlar. 2-3 yoshga tushadi. Keyin двойка larimiz bo'lsa, kashmirlarimiz, bular hammasini 23 000 so'mdan qilib beramiz, o'rtoqlar. Bemalol foydalanaverasizlar. Kimga nechta kerak bo'lsa, mana двойка larimiz ham, bular hammasi 3-6 yoshga tushadigan ikkitalik размер. Bularimizni 23 000 so'mdan qilib beramiz. Paltochalarimiz bor mana. Paltochalar 36 000 berilgan. Hozir aksiyada bularni ham 20 000dan qilib beramiz, o'rtoqlar. Xo'p, keyin mana ishtonchalarimiz bor. Xo'p. Villurdan qalin, ikkinchi sinfgacha tushadigan, ichi начёс lik, juda chiroyli. Narxini bo'lsa 10 000 so'mdan qilib beramiz. Bu yerda har xil trikolar bor, bularni ham hammasini 10 000dan qilib beramiz. Лосина lar bor mana. Лосина lar qizchalarga mana. Bularni ham 10 000 so'mdan qilib beramiz. Ko'p объем da bor. Keyin mana двойка larimiz, тройка bor. Kamzilchasi, начёс lik, ishtonchasi bor, keyin futbolkasi bor, jempirchasi. Bularda ham har xil mana расцветка lar bor. Bularda ham 25 000 so'mdan тройка lar qilib beramiz. Bu yerda mana водолазка chalar bor, mana bunaqa chiroyli chiroyli. Bular 16 000 berilgan, 10 000 so'mdan qilib beramiz. O'g'il bolaga, qiz bolaga har xil цвет. Xo'p. Ayollarni mana bunaqa Xitoy колготки lari bor, ангорка lik, ichi shubalik, лосина si bor, колготки si bor. Keyin mana bunaqa qalin shimlar bor, Xitoyniki, original. Ichi начёс li mana toza shim. Bularni размер i 52 gacha tushadigan. Bularni hammasini лосина si ham bor, ангорка si ham bor mana bunaqa. Bular hammasini narxini 35 000 so'mdan qilib beramiz. Мужской trikolarimiz bor mana. Мужской trikolarni bo'lsa 58gacha размер li мужской. Mana ikkita cho'ntaklik, полоса lik, коричневый bor, qorasi bor, темно-синий si bor. Bulardan ichlari начёс, hozirgi juda chiroyli, hozirgi rosa kiyadigan. Bularni ham narxini 25 000 so'mdan o'zini narxida qilib beramiz. Mana o'sha sizlarga ko'rsatgan тройка m. Mana, тройка 25 000 so'm tepa past. Mana двойка larimiz bo'lsa, tepa pastlar 23 000dan. Вешалка liklari bor har xil, mana расцветка lar. Bularni ham hammasini 23 000 so'mdan qilib beramiz. Bularimiz 36 000 berilgan. Bemalol nechta kerak bo'lsa, заказ lar Telegramga o'tib beraverasizlar. Xudo xohlasa, Telegramdan xohlasalar video yuzibdan gaplashib, прямо yuklar yig'ib beraveramiz. Keyin, xo'p, скидка da пеньюар larimiz bor mana. Har xil пеньюар lar, bularni скидка da 35 000 so'mdan qilib beryapmiz mana. Расцветка lari juda ham chiroyli. Bularni ham 35 000dan maza qilib foydalanib olinglar. Keyin mana bunaqa женский ga har xil цвет трусы larimiz bor. Narxlarini скидка bo'shatgani 3000 so'mdan qilib beryapmiz. Bular расцветка si mana juda ko'p to'kib tashlaganmiz. Hammasi mana 3000 so'mdan maza qilib foydalanib olinglar. 8000 dan, 10 000 dan maza qilib sotasizlar. Bizda mana объем hammasi mana juda ham chiroyli tarzda 600 tadan qoplab qo'yilgan. Bularni ham bemalol foydalanaverasizlar. Nechta kerak bo'lsa, заказ beringlar, do'stlar. Biz доставка qilib chiqarib beraveramiz 12 ta viloyatga. Xudo xohlasa, mana shu tovarlar hammasi sotilgan. Mana 23 000lik mana двойка lar qaranglar. 6 yoshgacha tushadigan расцветка lar bor, паук bor, mana bu modellar bor hammasi. Mana uni ko'k цвет i manekenga ilingan, ko'rdilar hozir. Mana ular ham пачка da turibdi, mana buni modellar. Паук modelimiz ham bor. Bular ham hammasi скидка narxlarda 23 000dan maza qilib foydalanib olinglar. Lekin mana трусы larimizni 3 000dan berib yuborishimiz sababi hozir bizda ko'p объем, o'shuning uchun berib yuboryapmiz. Hozir bu yerga mana расцветка to'kib berilgan, video yuzibdan ko'rib kimdir 100 ta 300 000 pul tashlab 100 ta olyapti, kimdir 600 000 tashlab 200 ta olyapti. Puliga qarab qilib beryapmiz yuklarni. Keyin bu yerda u qop, keyin bu yerda mana qopni mana bugun ochdik упаковка sini. Bizda to'rtta пресс ochilmagani bor. Mana пресс, katta пресс. Xudo xohlasa, bularni ham ochib nima qilib beramiz. Paypoqlarimiz mana 5700 so'mlik носки larimizni 35 000 qilib beryapmiz. 57 000 пачка si 35 000ga tushirib berganmiz. Женский, мужской, подростковый bor. Тройка lar mana 25 000lik тройка lar. Do'stlar, maza qilinglar, foydalanib olinglar. Xo'p, обувь larimiz bor mana. Обувь larimizni hammasi mana tegi yonadigan. Yonmay ham qoldimi? Mana bunaqa yonadigan. Buni nima yonmadi hozir? Bir poy yonadi shekilli mana. Xullas, mana ichi najosligi mana bunaqa juda такой chiroyli, модный si Mio Miodan krossovkachalar, keyin o'g'il bolachalarga mana ham полусапог, ham etik vazifasida turgan. Bularimiz 65 mingdan bo'lgan. Bularni bo'shatishga 35 mingdan qilib beramiz. Ayollarniki bor mana. 3 pachkami, 4 pachka qoldi. Qorasi bor, коричневый bor, молочный si bor. Bulardan 35 ming qilib beramiz. Keyin mana buni 65 mingga berilgan Xitoyda original narsalari, bulardan 35 ming qilib beramiz. Bular ham hozir bor sotuvda mana. Demak, kimga qanaqadir tovar kerak bo'lsa, o'rtoqlar, yozaverasizlar bemalol. Доставка qilib chiqarib beramiz 12 ta viloyatlar bo'yicha. Nima kerak bo'lsa aytaveringlar, do'stlar. Xudo xohlasa, biz mehnatda. Video yuzibdan gaplashib, bemalol tovarlarni ko'rib, tanlab olishlari mumkin, do'stlar. Charchamanglar.